Assalomu alaykum aziz muxlis, Qodirov Chechenistonda armiyasi safarbarlik 250% bajarilgani bilan maqtandi. Chechenistonda harbiy xizmatga chaqirish rejasi yangi harbiy qismlarni tashkil etish hisobiga 254% ortig'i bilan bajarilgan. Shuning uchun qisman safarbarlik Chechenistonda o'tkazilmaydi. Bu haqda respublika rahbari Ramzan Qodirov o'zining Telegram kanalida joylagan video lavhasida aytib o'tdi. Payshanba kuni Rossiya prezidenti Vladimir Putin tomonidan e'lon qilingan qisman safarbarlik doirasida Checheniston Respublikasi aholisini Sof savdo internet magazinidan juda ham ko'pchilik so'radi. Ichki kasalligiga qanaqa mahsulotingiz bor? Alqadayni bilasizlar, o'limdan boshqa har qanday kasalligiga davoda aytib ketilgan. Qanaqa tabiiy tayyorlangan mahsulotlar bor? Jigardagi, buyrakdagi toshlarni erib tashlaydi. Bu yosh bola siyib qo'yadigan akalarimiz bo'lishi mumkin. Mana bu mahsulot juda ham yaxshi yordam beradi. Davleniyingiz ko'tarilib, pasayib ketadigan yoki saqir diabeti bor akalarimiz, onaxonlarimizga mana bunaqa mahsulotlarimizni tavsiya qilamiz. Pasatiti borligi, gemoroyisi bor akalarimizga mana bu mahsulot zo'r yordam beradi. Ichadigan, chekadigan akalarimizga tashlatiradigan nima bor tashlatiradigan deyishadi. Sirop tabletkalari bor. Bir oy davomida effekt beradi. Juda ham ko'p mahsulotlarimiz bor. Bizga aloqaga chiqinglar. Topib beramiz shu mahsulotni. Videoni past nomer qoldiramiz. Aloqaga chiqinglar. Harbiy xizmatga chaqirish mavzusida yig'ilish o'tkazdim. Checheniston Respublikasida harbiy xizmatga chaqirish rejasi 254% ortig'i bilan bajarildi deb yozadi Qodirov. Uning so'zlariga ko'ra, bunday ko'rsatkichlarga Rossiya Mudofa vazirligining yangi bo'linmalarini tashkil etish tufayli erishilgan. Harbiy xizmatga da'vogarlarning barchasi harbiy komissiyalardan o'tgan. Checheniston hukumati bu mexanizmni boshidanoq qisman safarbarlik e'lon qilinishidan oldin ishlab chiqqan. Qodirovning qayd etishicha, respublikada zarurat tug'ilganida armiyaga safiga qo'shilishi mumkin bo'lgan minglab ko'ngilliklar zaxirasi mavjud. Shu bois men Checheniston Respublikasi aholisini, xususan sevimli va hurmatli onalarimizni xotirjamlikka chaqiraman, deydi Qodirov.